Interyer dastlik ikinci kadın. Endi xonamizning pol kısmını joylashtiramiz. Yani dastlab pol modelini olamiz. 65-ci nomerdagi modelimizdan sahnamizdagi merch qilganimizdan keyin 4 xil variantdagi pollarni taqdim qiladi. Ya'ni tayyor tekstura berilgan, tayyor geometriya yasalgan modellar. Bu yerdan ushbu modelimizdan olamiz. Modelimizni xonamizni ustki qismiga olib kelamiz. 90 gradus rotate qilamiz. A tugmasini bosib qo'yadigan bo'lsak, burilishlarda magnit yonadi, ya'ni har 5 gradusda burishimiz mumkin. Bu bizga yanada aniqroq o'lcham bilan ishlashga yordam beradi. R ni bosamiz, ya'ni masshtabni biroz kichiklashtiramiz, ya'ni xonamizga moslab. Shunaqa. Modifikatorlar ichidan FFT modifikatorlarini tanlaymiz. Agar sizda bu yerda chiqmayotgan bo'lsa, modifikator listga o'tib FFT deb izlashingiz mumkin. Masalan, mana. Shunaqa. Ya'ni xonamizga hozirda bemalol yetyapti mana shu ko'rinish. Okay, ana endi kameralar bo'limiga o'tamiz. Korona kamera. Va xonamizdan yon tomondan turib bu tomonga qaratib tortamiz mana. Target qismini hozircha o'chirib turamiz. Bosamiz F3. Xonamizdan bu tomonda kuxning mebellarimiz turadi. Mana o'sha tomonga qaratib kameramizni joylashtiramiz mana. Alt W. Oynalarimiz sonini 3 ta qilib olamiz. Va bu tomonga bitta bosib K'ni bosamiz, ya'ni kamera va ushlab mishkamizni roligi bilan tepaga ko'taramiz mana. Bosamiz F3. Ana endi kameramizni ushlaydigan bo'lsak, kameramizni bu yerdan boshqarishimiz mumkin. Nastroykasiga kiramiz. Asosiy kameramizga o'tib bosamiz Shift F, ya'ni finalni rakursdagi chiqadigan kameramizni, ya'ni renderimizni o'lchamini ko'rsatib beradi. Bu yerdan bosamiz F10. Common qismiga o'tib, bu yerdan HDT videoni customga o'zgartirib qo'yamiz. Va yozamiz, ya'ni 800 masalan. Yoki 830. Okey, shu rakurs ma'qul. Ana endi qulfni bosamiz va darajasini kattalashtiramiz. Qulf yonuq holatda bir razmerini o'zgartirsak, ikkinchisi ham o'shanga mos holatda o'zgaradi. 830 ni 3000 qiladigan bo'lsak, keyingisi 2313 ga to'g'ri kelar ekan. Perspektivamizga o'tib olamiz. Bu yerdan oshxona modellari turli xil bo'laklarga sochilib o'tgan bo'ladi. Buni alohida guruhga qo'yib olamiz. Bu qismi bitta guruhi va bu qismi bittali guruhi bo'ladi. Mana. Katta qismimizdan olamizda xonamizni ichki qismiga olib kelamiz, ya'ni shu yerga. Bosamiz F3. Mana bu qirra bizning devorimizni qirrasi. Yon tomonda ham yana qo'shimcha masofa bor mana. Orqa tomonni ham shu joyga chop kelamiz. Bunga ham FFT modifikatorini berib, biroz siqib qo'yamiz nisbatan. Shunaqa ya'ni. Kameramizni ushlaymiz. Select kamera. Nastroykasiga kirib, bu yerdan focal view deganini siqib qo'yamiz. Shunaqa. Va kameramizdan o'zini orqaga chiqaramiz. Oldida devor bo'lganligi sababli xonaning ichki qismi hozir bizga ko'rinmayapti. Buni ko'rsatishimiz uchun environment clipping bo'limiga o'tib, enable tugmasini yoqamiz va mana bu qismiga yozadigan masofamiz, masalan 1 metr deb yozadigan bo'lsak, kameramizdan turgan joydan oldigacha bo'lgan 1 metrdagi masofalarni kesib beradi. Ya'ni mana 1 metrni biroz orqaga qaytaramiz, ko'p kesib yubordi ya'ni. Kameramizdan targetini yoqamiz. Endi select kamera target. Nishonni biroz tepaga qaratib qo'yamiz. Shunaqa ya'ni.
Mana shu holat hozirgi ma'qul mana. Ana endi karnizimizdan ushlaymiz va bunga beramiz edit poly. Nuqtalardan ushlab üst ko'rinishga o'tamizda, mebel tomonimizdagi nuqtalarni ushlaymiz va oldinga tortamiz mana. Perspektiv orqali buni ichki tomoniga o'tib qaraydigan bo'lsak, bu karnizimizni oldin mebelni ichki qismiga kirib turgan edi, ya'ni mana bu tomonlar mana. Ana endi o'sha tomonlarni tashqariga chiqarib qo'ydi, ya'ni to'g'ri qildik hozir. Shunaqa. Keyingi qism o'sha mebelimizni oldki gruppasini olib kirish, ya'ni mana bu. Orasida 1 metrcha masofa qoldiramiz. Mana shu yetadi. Undan keyingisi stollarimiz, ya'ni bu yerda bizning 4 kishilik stolimiz bor, shuni 5 kishilik qilishimiz kerak ekan. Umumiy ushlab oldki bo'limga olib kelib qo'yamiz, ya'ni mana shu tomonga. Biroz mebelimizga yaqin joyda turish kerak, shunaqa. Ana endi bularni sonlarini biroz orttirib chiqamiz, ya'ni 4 kishilik emas, 5 kishilik. Ya'ni shunaqa. Ana endi derazalarimizni joylashtiramiz. Bu yerdan hozirgi mana bu derazalarimizni tanlaymiz. Bular ham alohida-alohida parcha bo'lib turadi, ya'ni shunaqa. Hammasini ushlab bittalik guruhga qilib qo'yamiz. Qilamiz guruh. Mana bu ichki qismini xonamizdan ichki qismiga qaratib qo'yishimiz kerak, ya'ni bu holatda. Mana bu tomondagi ochiq chiziq o'sha bizning xonamizning derazaning razmeri. O'shanga moslashimiz kerak endi. FFT tepa qismini siqamiz. Taxminan shunaqa, bu tomonni ham kichraytiramiz. Bu tomonni ham biroz. Derazamizning ichki qismiga masalan qo'yamiz mana. X koordinata bo'yicha yana tashqariga suramiz. Mana bu yon tomondagi profillari devorning ichiga kirib qolmasligi kerak, ya'ni hozirgi holatda turish kerak. Okay. Top ko'rinishga o'tamizda, xuddi shu derazamizdan Y koordinata bo'yicha ham ikkinchi tomonimizga nusxa o'tamiz, ya'ni shunaqa. Endi buni eshiklarini ochib qo'yishimiz kerak. Ushlab turgan modelimizni gruppadan tarqatamiz, ya'ni un grup va eshigini o'zini ushlaymiz. E tugmasini bosib, buni ochamiz, ya'ni. Shunaqa. Bu tomonni ham. Va biroz surib qo'yamiz, ya'ni markazimizga. Bu derazamizda ham xuddi shunaqa ish qilamiz. Ya'ni shunaqa. Bosamiz F3, pol qismiga kelamizda polimizni biroz bu tomonga surib qo'yamiz, ya'ni. Muhimi mana bu tomondagi pastki qismi yopiq turishi kerak shunaqa. Endi patologga qo'yadigan rozetkamizni ushlaymiz. Markazga olib kelamiz, masshtabini kattalashtiramiz, shunaqa. Va buni 180 gradusga pastga qaratib turamiz mana. Tepaga ko'taramiz.
va z o'qi bo'yicha tepaga kirgizamiz mana. Ya'ni mana bu qora bo'lib turgan qismlari uje kirayotganligidan bildiradi mana. Ya'ni mana bu qora bo'lib turgan qismlari uje kirayotganligini bildiradi. To'liq kirgizib yubormaymiz, buni o'qib qo'ymaslik kerak. Nisbatan biroz shunaqa kirib turish kerak mana. Bunga qo'shki chiroqlarimiz bor. Bu yerdan eng birinchi turgan chiroqimizni olib kiramiz. Hozirgi rozetkamizni markaziga olib kelib qo'yamiz buni ham mana. Perspektivaga o'tib, buni ham ichkaridan yaxshiroq qilib joylashtiramiz tepaga. Kameramizga o'tadigan bo'lsak, shunaqangi ko'rinishni ko'rishimiz mumkin. Keyingi darsda ko'rishguncha, hozircha stop.